Yozni issiq kunida mehmon kutganimizda shu salatni tayyorlasam hamma retseptini qayta so'raydi. Bodirinni turburcha qilib to'g'raymiz. Qattiqqina pomidor bo'lgani yaxshi. Pomidorni ham turburcha shaklda to'g'rab olamiz va o'zingiz yaxshi ko'rib yeydigan siringiz bo'lsa, sirni ham xuddi shunday to'g'rab olamiz. Bugungi salatimizga ketadigan hamma mahsulotlarni turburcha shaklda to'g'rab olamiz. Salatga kerak bo'ladi dudlangan go'sht. Xohishga ko'ra xohlagan kolbasa go'shtingizdan solishingiz mumkin. Menda asl barakani kapchonni kolbasalari oila a'zolarimiz bilan maza qilib iste'mol qilamiz. Kolbasani ham xuddi avvalgi mahsulotlardek turburcha qilib to'g'rab olamiz. Konserva kukuruzni ham salatga qo'shamiz. Sabzi salat bo'lsa o'zgacha ta'm beradi. Salat bargini yaxshilab yuvib, quritib, qo'lda maydalab tashlaysiz va muzdekkina kefir va ozginagina mayonez solib yaxshilab aralashtirasiz. Kefir va mayonezning qorishmasi salatga juda ham o'zgacha maza beradi. Kelgan mehmonlaringiz va oila a'zolaringiz shu salatdan tayyorlab ko'rsangiz, retseptini qayta so'rashadi. Albatta tayyorlab ko'ring, yoqimli ishtaha.